Alloh taolo Qur'oni Karimni bir necha joyida ota-onaga yaxshilik qilishlikni sanab o'tib, quyidagicha oyatni keltiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi Baqara surasida. Astaezu billah. Va iz akhazna misaqa bani Isroila la ta'buduna illalloha va bil validayni ihsana deb Qur'onda Alloh Qur'onni marhamat qiladi. Alloh taolo aytadiki, eslang ey Muhammad alayhi salom, biz bani Isroilga Bani İsrail'ge, Allah'tan özgege ibadet kılmaslik ve ata-anege yakşilik kılıçlikini buyuruyduk dedi Allah Kur'an'da. Allah Ta'ala vadesini avvaldı da ve iz akhazne misaqa bani İsrail dedi Allah. Allah Ta'ala vadesini avvaldı bendelerdi. Ve şu Bani İsrail'ni ata-anege yakşilik, Allah'tan özgege ibadet kılmaslik ve ata-anege yakşilik kılıçlik hakkıdaki vadesini avvaldı. Alloh taolo siz bilan bizdan va'dani olib olgan. Al-misoq deymiz. Alloh taolo al-misoqda hammamizni va'damizni olib oldi. Alloh Qur'onda marhamat qildi. Astaezu billah. Alastu bi robbikum? Qalu bala dedi Alloh. Al-misoqda Alloh taolo hammamizga, butun insoniyat, dunyo yaralibdiki, ya'ni odam alayhisalomdan qiyomat kunigacha keladigan har bir insonga Alloh taolo xitob qilib, misoqda, al-misoqda xitob qilib aytdiki, alastu bi robbikum dedi. Sizlarning robbingiz emasmanmi dedi Alloh. Biz shunda hammamiz qalu bala dedik. Ha, sen bizni robbimizsan. Gapingni tasdiqlaymiz. Sen bizni robbimizsan, yagona robbimizsan deb tasdiqladik. So'ng dunyoga keldik, kimlardir u va'dasini esladi, hayotida qoldi, ya'ni fitratida qoldi, kimlardir bu va'dasini unutdi va Allohning huzurida uni maqomi qanday bo'lishini Allohga havola qilamiz. Ana o'sha va'dada biz Allohga va'da bergandik. Nima degan edik? Alastu bi robbikum dedi. Sizlarning robbingiz, yaratuvchingiz, tarbiyachingiz Men nimaninki buyursam, unga itoat qilishligingizga rozimisiz dedi. Va nimadan qaytarsam, undan qaytishga rozimisiz dedi Alloh taolo. Biz ana o'sha joyda hammalarimiz, ha, biz rozimiz. Sen bizni Robbimizsan deb va'da berdik Robbimizga. Alloh ana o'sha va'daga muvofiq hisob kitob qiladi qiyomat kunida. Allohdan so'raymizki, Alloh taologa bergan va'damiz biz hech qachon ado qila olmaymiz. Bu hammaga ma'lum narsa. Alloh bizni bergan va'damizga ham zor emas. Bizni qilayotgan ibodatimizga ham aslida zor emas Alloh. Lekin bu narsalar biz uchun kerak. Alloh fazl qilmasa, bizni qilayotgan ibodatimiz, qilgan va'damiz hech narsa bo'lmay qoladi. Alloh bizga karamini keng qilmasa, rahmatini keng qilmasa, bizga hech narsa bo'lmay qoladi. Shuning uchun Allohdan biz karamini, fazlini umid qilamiz. Ota-onaga yaxshilik qilishlikdan maqsad nima desa, Alloh buyurdi. Alloh nimani buyurdi desa, ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyurdi. Nima dedi Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishlik desa, meni roziligim bor dedi Alloh. Allohning roziligini shu ota-onaning xizmatida qilamiz. Tobiyindan, tobiyinlardan birlari doimo yotishdan oldin onalariga aytar ekanki, ona shu oyog'ingizda yuzini bir marta bosib qo'ying der ekan. Tobiyinlardan birlari Nimaga bunaqa qilasan deb so'ralganda aytgan ekanki, shu onamni oyog'i tekkan joy jahannam olovida kuymasin derkan. Ota-onamni qilgan, ya'ni ota-onamga qilgan yaxshilik, ya'ni bu yuzimni bosib qo'yishligi jahannamda kuymaydi degan gapni gapirar ekanlar. Alloh taolo boshqa bir oyatda marhamat qilib aytadiki, astaezu billah يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل dedi Allah Kur'an'da. Sizden soruşadı ey Muhammed aleyhisselam. Sizden soruşadı. Nemanı soruşadı? ماذا ينفقون? Nemanı infak kılamız? Yani infak kılamız dedi. Ular etti ki sizler infoq qiladigan narsalar, ya'ni Alloh taolo ey Muhammad alayhissalom qaysi bir narsadan so'raladi. Siz shunda payg'ambar alayhissalomga qarata aytayaptiki, Alloh taolo ayting, nimaiki xayr ihson qilsangiz, avvalo ota-onangizdan boshlang. Aslida o'g'il farzand uchun ota-ona yoshi katta bo'lgandan so'ng, farzand pul topadigan, yaxshi bir natijalarga erishgandan so'ng Farzandni bo'ynidagi burchi vojibi shu hisoblanadiki, ota-onaning nafaqasini qilishlik.
ota-onaning nafaqasini qilishlik farzandi bo'ynidagi burchi hisoblanadi. Safarda bo'lsin, yonida bo'lsin, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar ota-onasining nafaqasini qilishlik vojib bo'ladi. O'zi xizmatini qila olmayaptimi? Bitta xizmatkorni qo'yib qo'ysin. Xizmatini qilsin u. Ota-onasining xizmatini qilsin. Bir voqea hammamiz bilamiz voqeani, qisman eslatib o'tib ketaman. Bir sahobiyni eshitganmiz hammamiz, o'layotgan vaqtlarida Alqama radhiyallohu anhu edi. O'layotgan vaqtlarida kalima keltira olmaydilar. Tillari aylanmay qoladi-da, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh kela olmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam joni ham chiqmaydi-da. Shu holatda joni ham chiqmaydi, tili ham aylanmaydi, joni ham chiqmaydi. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam atrofdagi odamlarga qarab, bu nimadir bo'lgan bunga? Bir surishtiringlar, nimadir bo'lgan, ota-onasi hayotmi buni dedi. Ha, ota-onalari hayot ekan. Onalari hayot ekan. Borib so'ranglarchi, buni rozi qilganmikin dedi. Onalarni oldiga borib aytishdi. Alqama shunaqa holatda yotibdi. Biron bir sizdan nimadir ko'nglingizni og'ritgan holat bo'lganmi desa, ha, bo'lgan. Shu xotinini ustun qo'ygan mendan. Ayolini ustun qo'yib menga qaramay qo'ydi. Undan shu sababdan rozi bo'lmadim. Rozi emasman, noroziman dedi. Rozi bo'ling, o'g'lingizning ahvoli juda og'ir. Shunaqa holatda yotibdilarki, hozir kalima aytmasa, vafot qilsa, Allohning huzurida ahvoli juda chatoq bo'ladi desa, rozi emasman deb turib oldi. Rasulullohga bu xabar yetib keldi. Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tin yoqinglar dedi. Maydonga bir o'tin yoqinglar. Olov yoqinglar o'tindan dedi. Shunda aniga tili aylanmayotgan sahobiyni olib chiqib shu olovga tashlanglar dedi. Onaning vajohati kuchayib ketdi bu joyda. Qo'rqib ketdi ona. Nima qilmoqchisizlar dedi. Hasan rozi bo'lmayapsan, Rasul aytibdilar onalariga. Siz rozi bo'lmayapsiz. Bu hozir kalima keltirmasdan vafot qilsa, bundan battar azobga boradi bu hozir. Deganda onalari, "Men roziman" dedi. Kalima keltirib vafot qildi. Ko'ryapmizmi? Ota-onani xizmati, ota-onani fazli qay darajada ulug'ligini. Alloh taolo oyat davomida aytayaptiki, ota-onaga infoq qilishlik, yaqinlarga, yetimlarga va minas-sabil degani musofirlarga infoq qilishlikni Alloh buyurdi. Alloh taoloni ota-onaga e'tibor shu darajada ekanligini Alloh quyidagi oyatda ajoyib uslubda tushuntiryapti. Alloh taolo aytayaptiki, Astaud billah va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana dedi. Alloh taolo shirkdan, ya'ni shirk keltirmagan kishini, ya'ni ibodatdan keyingi o'ringa qo'yibdi Alloh taolo. Allohga ibodat keltiringlar. Allohga ibodat keltiringlar, ya'ni Allohga ibodat qilinglar, Allohga biror narsani shirk qilmanglar va ota-onangizga yaxshilik qiling deydi Alloh. Ibodatdan keyingi o'ringa qo'yibdi Alloh taolo. Ota-onaga yaxshilik qilishlikni ibodatdan keyingi o'ringa qo'yibdi Alloh taolo. Yaqin kunlarda hammamiz ko'rdik. Juda ham bir achinarli holat ro'y berdi. Kimlardir ko'rgandir, kimlardir ko'rmagandir ijtimoiy tarmoqlarda. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda jinni ketdi narsalar, bo'lmag'ur narsalar rivojlanib, juda ham uchib ketyapti bu narsa. Shularning ichidan bitta bola chiqib, onasini o'sha balkim tug'ilgan kunidir, nimasidir bo'lgan holat shekilli yuziga to'rt bilan urdi. Uni ko'rdinglar ko'pchiliklar. O'sha qanchadir like, qanchadir prosmotr yig'ishlik uchun, ko'rsatma yig'ishlik uchun shu ishni qildi u. Ya'ni kulib ham qo'ydi, afsuslanmayapti, kulyapti yana. Mazah qilyapti. Endi shunga bitta misol qilib bir voqeani keltirib beramiz sizlarga. Payg'ambar alayhissalom o'zining muborak hadislarida aytdilar. Bu voqeani Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Ushbu voqea Hazrati
İmam Buxoriy va İmam Muslim va İmam Ahmadning musnadlarida kelgan. Rivoyat qilingan. Turli yo'llar bilan rivoyat qilingan, ammo matni voqiyasi bir xil. Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, beshikda gapirganlar 3 ta bo'ldi dedilar. Ularning bittalari Isa ibn Maryam. İsa alayhissalom, u kishining voqealari Qur'onda turibdi. İsa alayhissalomning gapirganliklari o'sha haqidagi chaqaloqlik paytlarida gapirganligi haqidagi voqea. İkincisi Sahibi Jurayj dedilar. Jurayj voqeasi. Biz bugungi, ya'ni hozirgi sizlarga misol qilib aytib bermoqchi bo'layotgan voqeamiz shu Jurayj haqidagi voqea. Ko'pchilik eshitgandir bu voqeani, lekin juda ham ta'sirli voqea. Payg'ambar alayhissalom rivoyat qilyapti. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilarki, shunday rivoyat qildilarki, Rasululloh o'sha obrazga kirishib ketdilar o'zlari deydi. Rivoyat qilayotganlar. Voqeani shunchalik darajada rivoyat qilganlar. Sizlardan oldin, ya'ni bizdan oldin o'tgan qavmlarning ichida bir kishi bor edi. Uning ismi Jurayj edi. Ba'zi rivoyatlarda aytadiki, Jurayj tijoratchi bo'lgan. Bir safar zarar qilsa, bir safar foyda ko'radi. Bir safar zarar qilsa, bir safar foyda ko'radi. Bu kishi İsa alayhissalomning tobelaridan bo'lgan, ya'ni İsa alayhissalomning yo'lida yurgan zotlardan bo'lganlar. Jurayj deb keladi sharhida. Jurayj savdo tijoratini tashlab, o'zi uchun bir ibodatxona quradi. Kichkinagina bir ibodatxonasini quradi. Tepalikda joylashgan bo'ladi. Odamlar u yoqqa chiqmaydigan, u kishiga ko'p ham xavotir, ya'ni bezovta qilmaydigan holatda bir joyda ibodatxonani quradi. İbadatxonani qurib, u yerda ibodat qiladi. U kishining odatlari shu bo'lgan ekanki, doim onalari chaqirsa labbay derkanlar. Har qanaqa vaziyatda onalari chaqirsa labbay, nima xizmat onajon deb chopib kelar ekanlar. Kunlarning birida o'sha ibodatxonasida ibodat qilayotgan vaqtda onalari kelib turib, "Ey Jurayj" dedi. Shunda Jurayj ibodatxonasida ibodat qilayotgan edi. Ibodat payti edi. Hozir nozik bir nuqtalar bo'ladi, e'tibor berib o'tib ketamiz. Bu fiqhga oid masalalar ham bor bu yerda. "Ey Jurayj" dedi. Jurayj, "Ya Robbi, namozdaman, bu yerda onam chaqiryapti. Qaysi birini tanlay?" deb ikkilandi. Va namozida davom etdi. Onasiga e'tibor bermadi. Ba'zi rivoyatda aytadiki, Jurayj sajdaga ketgan vaqtida onasini do'q qo'lini qilib qaradi. Rasululloh rivoyatda keltiradi. Qaraganlarida Jurayj sajdada turganligini ko'rib, Jurayjni ko'rmasdan chaqiravergan onasi deydi. Ko'rmay qolgan deydi. Qaytib ketadi onasi. Ertasi kuni keladi. Yana Jurayj namozda bo'ladi. Yana onasi shu holat. "Ey Jurayj" deydi. "Yana e'tibor bera olmaydi, ey Robbi, namozdaman. Onam chaqiryapti." Yana namozda davom etadi. 3-chi kuni keladi. 3-chi kuni ham kelib, "Ey Jurayj" deydi. "Men onangman, ey Jurayj" desa, yana shu holat bo'ladi, takrorlanadi. Namozda o'tiradilar. Shunda Jurayjga qarata aytdilarki, ko'rmadilar-da Jurayj ibodatda ekanligini. Onalar aytdiki, "To Ali zinokor bir fohisha ayollarni ko'rma, yuzing ko'rmagungacha o'lmagin" deb duoibat qilib ketdilar. Onalar Jurayjni. Jurayjni onalari fozila ayol bo'lgan deydi. Haligi holatni ko'rmay qolgan deb sharhida keladi. Ya'ni Jurayj sajdadaligini ko'rmay qolganligi uchun Jurayj meni eshitib turib, ya'ni hech qanaqa narsa bilan mashg'ul bo'lmay turib, menga javob bermayapti degan gapni keltiradi sharhda. Shunaqa holat gumon bo'lib qoldi deydi. Onalari qaytib ketadilar. Jurayjni duoibat qildilar. O'sha qavm Bani Isroil Jurayj haqida ko'p gapirardi. Jurayjning ibodati juda ham zo'r, Jurayj ajoyib ibodat qiladi deb hamma Jurayj haqida gapirardi. O'sha davrda bir misli ko'rilmagan, husnida misli ko'rilmagan bir ayol bo'lardi. Bu buzuq ayol bo'ladi, ya'ni fohisha ayol bo'ladi. U ayol o'sha Jurayjning voqeasini eshitib qolib, "Mana shu Jurayjni men fitnalantirib beraman" dedi. "Men fitnalantiraman" dedi. "Jurayj bilan yomon ishni qilaman" dedi. "Zino qilaman" dedi. Qavmga aytadi, "Sizlar guvoh bo'linglar, men shu ishni qilaman" dedi. Haligi ayol Jurayjning oldiga boradi.
Jurayshni oldiga borsa, Jurayish e'tibor ham qilmaydi haliga ayolga. Shunchalik chiroyli bo'lsa, boshqa bo'lsa ham e'tibor ham qilmaydi. Haliga ayol jahli chiqib borib, bir cho'pon bilan zino qiladi. Va o'sha zinoni qilgach homilador bo'ladi. Homilador bo'lib, homilasini ko'rgandan keyin, farzand ko'rgandan so'ng odamlarni oldiga chiqib, bu Jurayishni bolasi e'tibor beringlar deb baqiradi. Hamma hayratda, Jurayish bu ishni qanday qilishi mumkin? Ibodatli, taqvodor inson bo'lsa, Jurayish qanday qilishi mumkin? Odamlar baribir Alloh Qur'onda marhamat qiladi-ku, bir fosiq sizlarga xabar olib kelsa, uni tekshirib ko'ringlar degan. Fa tabayyanu deydi Alloh. Bayon qilib ko'ringlar, tekshirib olinglar. U fosiqni xabari to'g'rimi, noto'g'rimi, uni tekshirib olinglar. Hukm chiqarmanglar. Odamlar shunaqa ekan, hukm chiqarib yubordi. Jurayishni borib ibodatxonasini tepib tashlashdi. Va Jurayishni ibodatxonasini butunlay taktik bilan buzib tashlashdi. Va Jurayish xabari yo'q, nima gap, nima so'z? O'sha odamlarni oldida mana bu bola seniki ekan. Sen shu ayol bilan zino qilsan, sen shu boladan ayoldan bola orttiribsan dedi. Shunda Jurayish bu bola meniki emas dedi, ishonmadi bari. Aytdiki, menga namoz o'qishlikka ruxsat beringlar dedi. Ibodat qilib olay dedi. Ibodat qilgandan so'ng qo'llarini qorniga qo'yib turib, haligi bolaga qarata aytdiki, "Ey bola, seni otang kim?" dedilar. Dedi, "Haligi bola, meni otam falon cho'pon" dedi. Cho'pon, falonchi cho'pon deb aytdi. Chunki haligi ayol cho'pon bilan zino qiluvdi-da. Falonchi cho'pon dedi. Odamlar uni shu joyda Jurayishni o'pib, quchoqlab ketdi, kechirim so'radi Jurayishni. Jurayishning ibodatxonasini qaytadan oltindan qurib beramiz endi senga deb odamlar Jurayishni kechirim so'rab uzr so'radi. Biz bu voqeani nima uchun aytdik? Birgina ota-onaga, otaga, onaga qilingan murojaatda birgina bo'lmasam Jurayish ibodatda edi. Ibodatda bo'lib turgan holatida ham yaxshilikni ustida edi shundoq ham. Lekin onasiga murojaatiga javob bermagani uchun onasini duosini Alloh ijobat qildi. Uchta kishining duosi ijobat bo'ladi-da. Hadisda ham keladi. Bittasi o'sha onaning duosi, farzandini zarariga qilgan duosi ijobat bo'ladi. Jurayishning ishi bittagina onasiga murojaatiga labbay deya olmagan edi. Endi haligi TikTokda chiqib olib onasini betiga tarsaki urgan bolani ahvoli qanaqa bo'ladi endi? Ona mo'tabar zot, ota mo'tabar zot. Ularga Alloh Qur'onda marhamat qildi. Wala taqul lahuma uffin dedi. Ota-onangizga hech qachon uff demang dedi Alloh. O'sha oyatni tafsirida keltiradiki ulamolarimiz Alloh taolo eng past darajani marhamat qildi, eng pastini. Ota-onaga uff deb bo'lmaydi dedi Alloh. Uffniki Alloh taolo Qur'onda bayon qilib uff demagin deyaptimi? Endi uffdan keyingi o'rinlar bor. Ota-onaga qattiq gapirishlik, ota-onaning ko'ziga tik boqishlik, ota-onaga gap qaytarishlik, misol uchun-da. Ular eng yuqori o'rinda turadiganlar. Uffniki Alloh aytayapti, ya'ni uff demagin ota-onangga deyapti Alloh. Uffniki aytayaptimi? Endi tepadagilar batariqa avlo hammas harom bo'ladi. Ota-onaga oq bo'lish bor buning orqasida. Ota-ona bir hikmatli gap bor-da. Agar bir kishining ota-onasini farzandiga qo'rqib, hali xavfsirab farzandiga gapirayotganini ko'rsangiz, ana o'sha bola oq bo'pti deganlar ulamolar. Hali xavfsirab bolasiga, "Ey bolam, anaqa qilgin, yaxshi bo'ladi" deb xavfsirab hali boshliqqa gapirgandek, ustidagi rahbariga gapirgandek gapirayotganini ko'rsangiz, ana o'sha bola oq bo'pti deganlar. Nimaga desa, chunki ota-onasini qo'rqitib qo'yibdi bu degan. Ota-ona farzandni yaxshilikka buyursa yaxshilikka yuradi, yomonlikdan qaytarsa qaytishi kerak. Ba'zi bir o'rinlar bor. Ota-ona bizni yomonlikka buyurib qo'yadi ba'zan. U o'rinlarda
ota-onani buyrug'iga itoat qilmaymiz xolos. Lekin hurmati, izzati, qo'lini o'pish o'sha o'rnida, oyog'ini yuvish o'sha o'rnida qolaveradi. Faqat buyrug'igagina, o'sha joydagina la ta'atil mahluq fi ma'siyatil xoliq dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Allohning ma'siyatida bandaga itoat qilinmaydi. O'sha hozirgi kunda ba'zi bir ota-onalar xotining bilan ajrash, bo'lmasam sendan rozi emasman deyapti. Bu noto'g'ri narsa. Bu yerda ota-onani roziligi, agar shar'iy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, ota-ona xotinimiz yomonligini yoki bo'lmasam boshqa bir sifatlarni ko'radigan bo'lsa, uni surishtiriladi, boshqa qilinadi. Bo'ldi, ota-onani rayiga qarab ajrashib ketilmaydi. Surishtiriladigan masalalar. Lekin ming shunaqa desa ham, bizni yomon ko'rsin, yomonlasin, so'ksin, boshqa qilsin, lekin ota-onani hurmati o'sha izzatda o'shunda qolaveradi. Xo'p, jurayichin masalasidagi bir fiqhiy nuqta nazar joyiga nazar tashlab qo'yishlingizni so'raymiz. Xo'p, jurayich boshqa shariatda bo'lgan. Ya'ni u Iso alayhissalomning shariatlarida bo'lgan deb keladi sharhida. Ularning shariatida namozda gapirishlik joiz bo'lgan deydi. Namozda gapirishlik joiz bo'lgan. Namozda gapirib onasining labbay onajon deb ozgina gaplashib, keyin kelib turib, ya'ni namozni davom ettirishlik joiz bo'lgan ularda. Ularning shariatida joiz bo'lgan. Ammo lekin bizning shariatimizda, bizning Muhammadiyya shariatida namozda gapirishlik joiz emas. Endi ulamolar namozni ikkiga bo'lib chiqqan. İkiga bo'lib chiqqan. Farz va nafil namozga bo'lgan ulamolar. Farz namozda ota-ona chaqirsa ham labbay deyilmaydi degan. Farz namozlarda. Ammo nafil namozlarda ota-ona chaqirsa labbay deyiladi. Namozni tashab labbay deyiladi. Endi farzni ham istisno qiladi ulamolarimiz aytadiki, agar ota-onani namoz o'qiyotgan farz namozda turgan bir farzand ota-ona chaqirsa-yu, ota-onasi hali zinadan tushayotganligini xavfi bo'lib qolsa xayolida-da, shu hozir men javob bermasam yiqilib nimadir bo'ladi onam yoki otam. Shu yordamga chaqiryapti, shuning uchun chaqiryapti, bekorga chaqirmaydi deb tasavvur qilib, haqiqatda shu holat bo'lsa namozini buzib onasiga borib, otasiga borib yordam beradi. Agar bular bo'lmasga chaqiriladigan bo'lsa, farzda davom etiladi, farzdan keyin darhol borib onasi yoki otasiga labbay deb aytiladi. Bizi shariatimizda shu. Shu narsaga nozik joyga e'tibor. Nafil namozlarda lekin e'tiborli bo'laylik. Ota-ona chaqirsa labbay deb javob beriladi. Keyin qaytarib nafilda o'qib olaveramiz. Onani, otani sharafi shunday. Alloh taolo ibodatdan keyingi o'ringa qo'yibdi, tasavvur qilaylik. Va abudulloh va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana deyapti Alloh. Allohga ibodat qiling. Allohga biror narsani sherik qilmang va ota-onangizga yaxshilik qiling. Mana Jurayichning voqeasini ko'rdik. Al-Qamar radhiyallohu anhu ning voqeasini ko'rdik. Shuning uchun ota-onamizni rozi qilaylik. Ana TikTokdagi ba'zi bir o'zlarini nima qilayotganligini tushunmayotgan yoshlarimizga nasihat qilaylik. Ota-onani yaxshilik qilsin. O'sha bolalar kasb o'rgansa yaxshi bundan ko'ra. Hozir IT texnologiyalar, axborot texnologiyalar rivojlanayotgan davrda yashayapmiz. Bu davrda o'ziga yarasha oldingidek kasb, ya'ni bir bolta bilan nima qurib, nimadir qilish yoki aralashlik yoki nimadir qilishlik emas. Hozir aqliy mehnat degan narsa rivojlanyapti. Yoshlarimizga, farzandlarimizni o'zlari tushuna oladigan kasblarga beraylik. Men doktor bo'ldim, sen ham doktor bo'lishing kerak. Ha? Yoki bo'lmasam men mulla bo'ldim, sen ham mulla bo'lishing kerak degan narsa emas. Din diyonatni anglatamiz hammamiz. Boshidan o'sha to balog'at yoshiga yetgungacha din diyonatni anglatib qo'yamiz. Lekin kasbini o'ziga qo'yib beraylik. Halol kasb bo'lsa tegaylik, tegmaylik, xohlagan kasbini qilsin. Bitta narsani doim quloqiga quyib qo'yaylik. Har qanday vaziyatda ham dinning xizmatini qilish mumkin. Hech qachon unutmaylik. Hech qachon unutmaylik. Faqatgina domlalar yoki o'sha ilm ahllari dinning xizmatini yo'q, dinning xizmatini hamma qila oladi. Qo'shningizga yaxshilik qiling, dinning xizmatini qilyapsiz.
Hazır mana bugungi mavzuyimiz ota-onangizga yaxshilik qiling. Dinning eng cho'qqisiga chiqqan yaxshiligini qilyapsiz. Har kun mana juma bugun borib turib ota-onamizning oldiga bir gulmi nimadir olib, ona bugun jumangiz muborak bo'lsin. Alloh bizni boshimizdan sizni aritmasin, ya'ni duo-duogo'yimiz bo'ling, doim duo qiling bizning haqqimizga. Otamiz, onamiz, chiqib borib ota rozi bo'ling bizdan. Har kuni roziligi olaylik. Bilim bo'lmaydi, biz ertalab chiqib ketib, kech payt tirik holatda qaytamizmi, bilmaymiz biz. Otamizdan, onamizdan, ona rozi bo'ling bugun mendan. Rozi bo'ling deb roziligini olib chiqib ketaylik. Mana bugun juma, bugundan boshlaylik. Otamiz hayot bo'lsa, onamiz hayot bo'lsa, bittagina hadisni aytamizda yakun yasaymiz. Payg'ambar alayhissalomning bir hadislari bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Usayd radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar, ya'ni baynama nahnu inda rasulillahi sallallohu alayhi va sallam iz ja'ahu rajulun min bani salama فقال يا رسول الله هل بقي علي من بر والدي شيء أبرهما به بعد موتهما قال نعم الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما إمام أبو داود رواية قنجان حديث بز رسول الله بلان أتر يعني ديك بني سلمة دان بر كشكيب قال ورسول الله قالت لاركي Ey Allohning rasuli, mani ustimda ota-onasi vafot qilib ketgan. Mani ustimda ota-onamni haqqi qoldimi biror narsa, men uni yaxshilik qilsam? Nima qoldi ular vafot qilgandan keyin biror bir narsa bormi? Men ularni shu o'lgandan keyin, vafotdan keyin ham ularga yaxshilik yetib borib tursa, desa rasul aytdilarki, "Na'am" dedilar. "Ha, ota-onangni haqqi bor san ustingda hali ham." Nima dedilar? "As-salatu alayhim" dedi. Ularni haqqiga duo qilishliging dedi. Mana namozda turamiz. Namozda turganda nima deymiz? Oxirida duoimiz oxirida salovat aytib bo'lgach, Allohum mag'firli vali validayya deymiz. Allohum ota-onamni mag'firat qilgin deb duo qilamiz. Bir kun ustozimiz aytib berdilar-da. Bir kunda 5 vaqt namoz o'qiydigan odam har kuni ota-onasiga mag'firat so'rar ekan. Har kuni so'rar ekan. 5 vaqt o'qiydigan odam har kuni Alloh taolo shu 5 vaqt namozining ichidan bitta donasini ibodatini qabul qilib qolsa deydi. Alloh taolo ota-onasi mag'firat qoradi. Ota-onasi mag'firat qoradi. Ikkinchilarini aytdiki, "Val istighfar lahumma." Ularga istig'for aytibdi doim. Alloh gunohlarini kechirgan. Alloh gunohlarini kechirgan. Va uchinchilarini aytdiki, ota-oning bir narsaga ahd qilgan bo'lsa, uni bajara olmasdan o'tib ketgan bo'lsa, o'sha ahdini bajarib qo'ygin dedilar. Va ota-oning bilangina bog'lanishi mumkin bo'lgan qarindosh urug'chilik bor. Odatda bizda shunaqa urf bo'lib qolganki, ota vafot qilib ketgandan keyin ota tomon butunlay unutiladigan bo'lib qolgan. Ota tomonga hech kim bormaydi. Ona vafot qilib ketsa, ona tomonga borilmaydi. Shunaqa bir odat bo'lib qolgan, uni tiklashimiz kerak. Otamiz o'tadimi, onamiz o'tadimi, ularni hayotlik paytida qanaqa yaxshilik qilgan bo'lsak, shuni davomiy qilishimiz kerak. Silay rahmdan. Va ota-onangni do'stlarni ikrom qilgin dedilar. Mana shu bir qisqagina narsani aytaman, keyin yakun yasaymiz. Bir biz o'sha o'zimiz Andijonda yurgan vaqtimizda endi kichkinagina yoshgina odam edik. Bir odam bir domlamizni oldilariga keldi. Yoshlari kattaroq odam ekan. Keldilar-da domlani so'radilar. Faloncha domla bormilar? Bor dedik. Kutib turdilar, chiqdilar. Keyin haligi domlani oldiga borib, "Bolam, men dadingizning o'rtoqlariman" dedi. Dadasi falon paytda birga bo'lganmiz o'zi, domla yig'lab qordilar. Yig'lab quchoqlab oldilar, mahkam quchoqlab oldilar, olib kirib ketdilar xonasiga. Shunaqa yig'ladilar, endi o'sha yerda o'tirib, otalar vafot qilib ketgan edi-da. Yig'lab chiqib ketayotganda shunaqa ikrom qilib chiqarib yubordilar. Haligi kelgan odam faqat ziyoratga kelgan, xolos. Shu bolani ziyorat qilib ketaydi. Haligi odam shunaqa yig'lab chiqib ketdi, qaytib chiqib ketayotganda. Mana shunaqa holatni biz ko'rdik ko'zimiz bilan demoqchiman. Ota-onani do'stlarini shunaqa izzatda qilib turishimiz kerak. Chunki ular vafot qilgandan keyin biz ularni ota-onamizni hurmatini saqlashimiz kerak-da.